O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi tashabbusi bilan har yili an'anaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan Bor mehrimiz senga bolajon, beg'araz donorlik aksiyasi bemor bolajonlarni sog'lom hayotga qaytarib, barkamol insonlar bo'lib kamol topishida va ularni jamiyatda munosib o'rinni egallashlarida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Muxbirimiz lavhasida aynan mana shu maqsadni ko'zlab tashkil etilgan navbatdagi donorlik aksiyasi haqida so'z boradi. Viloyat qon quyish markazida ko'plab ko'ngilli yurtdoshlarimiz, partiya faollari, deputatlar aksiyada faol ishtirok etishdi. Qon topshirish kimgadir zarur, kimdir mushtaq bo'lganda bu insonlarning mushkulini oson qilish uchun har bir insoniy jihatdan o'zining burchini bajarish deb o'ylayman. Muntazam topshirib kelamiz. Yengillik yaxshi bo'ladi bari. Shu kunning o'zida topshirilgan qon viloyat ko'p tarmoqli bolalar shifoxonasi gematologiya bo'limida davolanayotgan bemor bolalarga yetkazildi. Og'ir bemorlar va xastalar va bemor yosh bolalarga o'z xohishimiz bilan qon topshiramiz. Foydali taraflari organizm tozalanadi, odam ruhiyati bir tetik bo'ladi. Qon topshirish salomatlik uchun eng katta foydalardan birisi. Har 60 kundan gali donorlikda qatnashib topshirib ketaman. Har tarafdan foydali jarayon. Shu o'rinda kimlar donor bo'lishlari mumkin? Shu va boshqa savollarga mas'ullardan javob oldik. 18 yoshdan 60 yoshgacha butunlay sog'lom insonlar qon topshira oladilar. Yagona donorlik markazi mavjud bo'lib, unda mutlaq monelik va nisbiy monelik tushunchalari mavjud bo'lib, mutlaq monelik bu umri davomida butunlay donorlikdan chetlashtiriladigan bemorlarimiz bor. Bular gepatitni qaysi turdan o'tkazganidan qat'iy nazar, spid, zaxm kasalliklari, bruselyoz kasalliklari, keyin ma'lum bir a'zolarni olib tashlash operatsiyalari butunlay donorlikdan rad qilinadi. Donorlikni afzallik tomonlari organizmda 250 gram, 350 gram, 450 milligacha qon olinadi, yangilanish prosesi ketadi, yangi hujayralar ishlab chiqariladi. Ma'lumot uchun qon quyish markaziga kuniga yuzlab insonlar o'zining beg'araz yordamini ko'rsatishadi. Bu esa o'z navbatida donorlar salomatligi uchun ham bir qator foydalari bor. Partiya tomonidan amalga oshirilayotgan bu kabi saxovat amallari farzandlarimizni sog'lom, baquvvat va barkamol bo'lib voyaga yetishlarida hamda mamlakatimizda insonlar qadrini ulug'lash tamoyilini hayotga samarali tatbiq etilishda xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.